siz hozir vashingtondagi shifoxonalardan birida koronavirus bilan kasallangan bemorning virtual ko'rinishini tomosha qilyapsiz bemor yuqori qon bosimiga ega 59 to'qqiz yoshli erkak bu holga kelgunga qadar bir necha kun avval unda hattoki kasallikning hech qanday alomatlari yo'q edi lekin hozir mana shu yashil joylar infeksiya terining va o'pkaning qayerlarini zararlaganini ko'rsatyapti covid 19 virusi juda ko'pchilikda oson o'tadi lekin ba'zilar uchun u o'ldiruvchi bu video virus insonni aynan qanday o'ldirishi haqida xitoydan boshlasak Wuhan shahridagi shifoxonada 191 ta covid 19 virusi bilan kasallangan bemor bor edi da. ulardan 54 tasi vafot etdi ularning 50% da o'tkir respirator kasalliklari sindromi kuzatilgan ushbu kasallik organizmga kislorod yetishmovchiligi bilan bog'liq siz nafasga to'ymaysiz bu degani inson nafas ola olmaydi ards rivojlanayotgan insonlar bilan o'layotgan insonlar o'rtasida katta bog'liqlik bor ards faqatgina covid 19 ga xos emas bu ro'yxatda turli xil infeksiyalar oiv oits va boshqa kasalliklar ham bo'lishi mumkin agar inson avtohalokatga uchrab bir nechta a'zolari shikastlangan bo'lsa unda xuddi sars va MERS mersda bo'lgani kabi ARDS kuzatilishi mumkin bundan tashqari o'tkir respiratorli kasalliklarni turli xil gazlar fasgen va boshqa narsalar keltirib chiqarishi mumkin ths bilan bog'langan insonlar E vitamini asetati bilan kasallangan va bu bemorlar ardsni ham ishlab chiqargan agar sizda o'tkir respiratorli kasallik bo'lsa holat qanday kechadi hozir buni ko'rib chiqamiz biz havoni yutganimizda havo traxeya bo'ylab pastga tushadi va o'pkani to'ldiradi xususan o'pkaning ichidagi kichik havo qoplari tanadagi havo almashuvining kalitidir shuning uchun tabiat yaratganmi yoki evolyutsiyami baribir bu juda nozik to'siqdir bor yo'g'i bir necha mikrometr shunday qilib kislorod oz miqdordagi kollagen ya'ni alveolalarni hosil qiluvchi hujayradan qizil qon tanachalariga o'tish kerak u qizil qon tanachasiga kirishi bilan qon uni yurakka u yerdan esa tananing qolgan qismlariga olib boradi va bu holat covid 19 odamlarni nima uchun o'ldirayotganligini tushuntirish uchun yaqqol misoldir havo qopining butun devori virus bilan zararlangan buni xona devorlarining ichki qismidagi qalin bo'yoq qatlami yoki xonaning devorlarida qalin mog'or qatlami sifatida tasavvur qilishingiz mumkin u mana shunday ko'rinishda bo'ladi ushbu devor qalinlashishi bilan kislorod endi qon oqimiga kira olmaydi va sizning tana a'zolaringiz siqilib nafas ola olmay boshlaydi agar siz kasal bo'lsangiz o'zingizdan so'rashingiz mumkin menda kasallik oson o'tyaptimi yoki jiddiymi sizda nafas qisilishi bormi va u qancha uzoq payt davom etyapti bu virusning pastga ya'ni o'pkaga siljiganligining belgisidir xitoydagi kasalxonaga yotqizilgan bemorlarning bitta kichik tadqiqoti shuni ko'rsatdiki alomatlar boshlanganidan 2 kun o'tgach bemorlarning yarmidan ko'pi uchun ko'krak tomografiyasi normal holatga qaytdi lekin ular shifoxonada davolanishlari uchun yetarlicha kasallangan edilar ammo simptomlar paydo bo'lganidan 3-5 kun o'tgach bu teskari bo'lib chiqdi va kasalxonaga yotqizilgan bemorlarning 91% da jiddiy nafas olish muammolari vujudga kela boshlandi yetti o'n kunlik fazadan o'tayotganingizda sizda xuddi ards rivojlanayotganga o'xshaydi lekin covid o'n to'qqiz virusi rivojlanishi boshlanishi bilanoq u o'tkir respiratorli kasalliklar bilan solishtirganda juda tez rivojlanadi va ana shu bemorlar o'zlarini juda yomon his qilishni boshlashadi ko'p odamlarning o'pkalarida hattoki virus alomatlari ham yo'q ammo covid 19 o'pkaga qanchalik uzoq vaqt ta'sir qilsa nafas olish yo'llaridagi infeksiyalarning xavfi ham shuncha yuqori bo'ladi va siz sun'iy nafas beruvchi moslamadan qancha uzoq foydalansangiz moslamani tark etish ehtimolingiz ham shunchalik kamayib boraveradi bu afsuski haqiqat men buni birinchi bemorimda <death> ko'rganimda ya'ni zararlanishning darajasi va uning o'pkaga ham o'pkaning turli qismlariga ham qanday ta'sir qilishini ko'rsangiz 20 yillik amaliyotga ega oliy toifali doktorlar uchun ham bu holat juda qo'rqinchli ushbu bemor bilan nima sodir bo'ldi bir haftalik kasallangan odamning ana shu muddatdan keyingi o'pkasi juda ham mo'rtlashgan to'qimalari ancha shikastlangandi shundan so'ng hamma tushunib yetdiki bu dunyodagi juda katta tashvishli muammo insonlar o'rtasida bir biriga yuqish tempi kuchayganidan keyin bu kasallikka hamma kuchli e'tibor beradigan bo'ldi va ayni damda biz koronavirusga qarshi kuchli kurashyapmiz